Bahor kelib, hamma yoq chiroyli gullarga burkangaligidan zavqlanib turgan bir vaqtda tergovchi Mirsodiqovaga navbatdagi ariza kelib tushganligi haqida xabar qilishdi. Shahrimizning mavzelaridan birida Erka Tushko'rdiyev degan bola kech yotog'idan chiqisi kelmayotgan emish. Shu kechda u shunday chiroyli fasl bahorni o'tkazib yuborishi mumkinligidan bezovta bo'lgan o'rtoqlari yordam berishni so'rab murojaat qilibdilar. Odam o'zi eng ko'p necha soat uxlash mumkin? 25. Bir kunda 24 soat bor o'zi. 25 soat ikkinchi kuni ham uxlayverar ekan-da, sizdagi bola uyg'otmasa. Muhammad Solih Ilhomov 7,5 yoshda. Ko'rinishdan ancha jiddiy bo'lgan bu yigitcha bahor kelishini intiqlik bilan kutib oldi. Chunki bahor kelganda barcha, hatto uyquni sevadigan o'rtoqlari ham ko'chaga chiqib turli o'yinlar o'ynashga kirishadilar. Tergovchi tomonidan ish ko'rib chiqilayotgan Erka Tushko'rdiyev kabi erinchoq o'rtoqlari yo'q ekanligidan juda xursand. Detektor yoqamiz, buni bilasiz nimaligini. Bundan qo'rqmaysiz, xavotir olmaysiz, ishonasiz. Yolg'on gapirishingizni hamma biladi. To'g'rimi? Kulib ham qo'yasiz bexijolatib. Bizga shunaqa ariza kelib tushgan. Bitta bola bor ekan-da, uxlayverar ekan-da. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga odamlar yoki shunaqa bolalar bahorda ko'p uxlaydi? Bahor o'tib ketyapti, chiroyli gullagan fasl o'tib ketyapti, uxlayapti. Siz uyquchimisiz? Yo'q. Agar dam bo'lsa o'lik keltiraman. Unda. U dam yakshanba kunlari. Har kuni maktabga o'zingiz xohishingiz bilan turib uyg'onasizmi yoki oyingiz zo'rlik qilib uyg'otadilarmi? Oyim zo'rlik qilib uyg'otadi. Uyquchi ekansiz-da, bir oyda, sizga o'xshagan bola, mana uyquchi bola. Kech uxlayman-da. Nega? Nima qilasiz? Bitta o'zim uxlaganda zerikib ketaman. Bitta o'zingiz uxlaysizmi? Akalaringiz bilan uxlamaysizmi? Xoningiz alohidami? Qo'rqmaysizmi? Bir xillar qo'rqar ekansiz. Eng qo'rqadigan narsangiz nima hayotingizda? Eshikni ochib qo'raman. Eshikni ochib uxlaysizmi? Sizningcha fasllarning ichida eng chiroyli fasl qaysi? Bahor. Bahor, nimaga? Gullaydi. Qaysi faslni yaxshi ko'rardingiz? Qish. Bahor chiroyli, lekin qish yaxshi ko'rasiz. Shu erkaklar hammasi shu-da. Bahor faslini kelganini qayerdan bilsa bo'ladi? Siz qayerdan bilasiz bahor fasli kelganini masalan? Kalendar bo'lmaganda. Anaqa qor eriyotganda. Bahorda qaysi gul birinchi ochiladi? Nima deb o'ylaysiz? Qaysi daraxt gullaydi? O'rikmi, jiydamidi? Jida. Odam bir oy tinmasdan uxlashi mumkinmi? 25 soat uxlagandan keyin menimcha mumkin sizga. Bir kunda 25 soat. Sizni uyingizda eng uyquchi odam kim? Opam. Oyingizlarmi? Opam. Katta opangizlarmi? Kech uxlaydi. Nima qiladi u kechgacha? Nima qiladi? Idishlar, yuvarlar, narsalarni anaqa o'yinga qilishadi. Agar ertaga mehmon kelib qolsa-da. Yolg'on gapirib turibsizmi yo'q? Har kundagi vaziyatdan chiqishim. O'sha gap. Yolg'on iloji yo'q. Kimlarni xafa qilyapsiz masalan? Mamma ham bir xil o'rtalarimni. O'rtoqlaringiz xafa qilyapsizmi? Nega? Anaqa har kuni jonimga tegaveradi, jonimga tegan shunaqa. O'shaning uchun bir xillarda uyga chiqib ketmasdan momdan qilaman. Qornim og'riyapti deyman-da, keyin abul to'xtab qoldi deyman. Muslima Yusupova 7 yosh. Kelajakda oshpaz bo'lishni orzu qiladigan bu qizcha qish faslini yomon ko'radi. Chunki bu faslda u o'zining sevimli mevali salatini tayyorlay olmaydi-da. Bahor kelganda qish fasli uzoq Rossiya o'lkasiga ketishiga ishonchi komil. Onasi uxlaganda sekingina ko'chaga qochib qoladigan bolalarni dangasa bolalar deb hisoblaydi. Yolg'onlaringizdan o'zingizga o'xshagan ajoyib. Qarang, bizga shunaqa ish kelib tushgan. Bitta bola bor ekan. Uyquchi bola ekan. Deb bahor o'tib ketyapti. Hali turmas ekan. Onasi zo'rlab uyg'otsa ham turmas ekan-da.
Siz uyquchimisiz? Yo'q, agar kanikul bo'lsa uxlab o'raman. Oyim uyg'otmasa-da o'zim uyg'onib chiqaman. Maktabgacha o'zingiz xohishingiz bilan turib, darrov turib ketasizmi, tik ketib yoki Oyim uyg'otadi. Oyog'imdan tortdilar. Oyog'imdan tortdilar, lekin ko'zim ochib pastga tushayotgan bo'laman sirpanib. Oyog'ingizdan tortib uyg'otadilarmi? Yo'q, oyog'imdan davomda qimillatib qo'yadilar-da, keyin o'zim uyg'onaman. Ha, qitig'ingiz kelsa kerak. Uyingizda-chi, oilangizda eng uyquchi odam kim? Akam. Yo'q, bir kunda necha soat uxlash mumkin? Bir kundami? Bir kunda 12 soat. Yo'q, 12 soat emas, 12 da turish mumkin odam. Kechqurun nechida yotib 12 da turish kerak? Kechqurun. Kech yotsa, 1 da yotsa, peshinda ertasi kun 12 da kun o'tib ketadi-yu, unaqada. Kunlar bebaraka bo'lib ketadi. Lekin eng vohlisi 5. 5 da turish kerak odam. Fasli ichida eng chiroyli fasl qaysi bo'ydingiz? Eng chiroyli kuz. Bahor kelganini qayerdan bilsa bo'ladi, Muslimaxon? Bahormi? Bahor kelganini sulidan. Yana? Yana sulidan, keyin ham gul ochilgandan. Qaysi gul birinchi ochiladi? Qaysi gulmi? Yo'q, gul ochilmaydi, daraxtdagi gul ochiladi. Qaysi daraxt gullaydi birinchi bahorda? Birinchi bo'libmi olma daraxt, menimcha. Bu nimaligini bilasiz? Direktor. A? Direktor. Yana bitta ayting. Direktor. Xo'p, o'sha gap. Dilzoda Karimova 6 yosh. Raqs to'garagiga boradigan bu qizaloq katta bo'lganida ustozi Parizod opasiga o'xshagan raqqosa bo'lishni orzu qiladi. Bahor kelganda ko'chaga chiqmay uyda uxlab yotadigan bolalarni sira tushunmaydi. Chunki bahor kelib, kunlar isiganda bu sho'x qizchani uydan topish amri maholda. Dilzoda yolg'on gapiradimi? Kimga nima deb? Esimda yo'q, faqat ukamga ham gapiraman. Ham adamga, oyimga. Savol bermasimdan oldin javob berdingiz. Nima deb yolg'on gapirasiz? Esimda yo'q. Eslab ko'ring. Esimda yo'q-da, ukam nima degani esimda bor. Nima? Katta tuxum orqada olib kelishdi degan. U tuxum bo'lmagani? Yo'q. Nima bo'lgan o'tda? Ish bola? Siz balerinamidingiz? Yo'q. Raqqosamidingiz? Raqqos. Prichoskalaringiz raqqosalarga o'xsharkan. Qayerga borasiz raqqosalarga? Parizodanikiga. Kim edi u Parizoda? Raqs, ular ham o'ynab chiqardilar televizorda. Erinchoqmisiz? Erinchoqsiz, detektor tasdiqladi. Demak, erinchoqlik nimaligini bilasiz. Qanaqa payt erinasiz? Agar bola tepaga chiqib tushdiysa, Sinfingizda-chi bormi shunaqa erinchoq bolalar? Erinchoq bo'lib qolmaslik uchun nima qilish kerak? Dorisi bormi ki erinchoqlikni tuzatadigan? yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Uyingizda kattalardan kim erinchoq? Adam. Charchash bilan erinish farqi nimada? Farqi bor. Erinchoq charchasa oyog'i, qo'l og'riydi. Erinchoqlikda orimasa ham, erinchoqlik qiladi. Muslimaxon, erinchoqlik nima degani? Erinchoqlikmi? Anaqa erkalanasu, xuddi o'shanga o'xshab. Siz erinchoqmisiz? Erinchoqlik nima, dangasalik nima? Dangasalik yomon bola, Erinchoq bola. erinchoq bolami? deb manaqa erkalanadi. Bizga shunaqa ish kelib tushgan. Bitta bola bor ekan. Endi balki siz ham shunaqa boladirsiz. Endi biz bilmaymiz, uyquchi ekan. Bahor kelyapti, hali turmasmishda. Mana qilasan. Uyquchi emasmisiz? Bir xil paytda uxlayman, lekin ko'p uxlamayman. Maktabga borasizmi, bog'chaga? Yo'q. Bog'chaga. Bog'chaga bormayman. Maktabga ham bormaysiz. Nima qilasiz unda kuni bo'yi? Pochimochkaga boraman. Endi siz uxlayverar ekansiz-da unda. Uxlab bo'lgan ko'raman. O'zi zo'r TV qaysi ko'rsatuvlar yoqadi sizga? Har xil. Masalan, Mana ana harflarni ko'rsatadi-ku, anaqalar chiqadi-ku.
ashulataga o'sha harfni ko'zini yumdirib qo'yadi, ko'rsatadi. Shunaqa joylari ham bormi? Ham unaqa chiqadi, tezroq TVda ko'rsatadi. Kimdir o'tiradi, ko'rsatadi. Kimligini topish kerak. Fasllarning ichida eng chiroyli fasl qaysi deb o'ylaysiz? Yoz. Yoz. Yoz yaxshi ko'rasizmi? Yo'q, qish yaxshi ko'rasizmi? Yo bahormi, yo kuzmi? Yoz bilan qor. Qor yaxshi ko'rasizmi? Qor bo'ron qilishmaydimi sizni? Nima chunki? Chunki men qor o'ynagim keladi. U yerda Imron bilan qor yashaganmiz. Bitta chele bo'lgan, o'sha yerga qordan qo'yib, bitta anaqadamiz yaq bo'lgan. Bahori kelgani qayerdan bilsa bo'ladi, Dilzoda? Bahori kelgani o'zini hamma vaqti bor. U qayerdan bilamiz? Masalan, kalendar bo'lmasa-da, qayerdan bilasiz bahor kelib qoldi? Nima bo'ladi? Tabiatda nima o'zgaradi? Tabiatda hamma qadasini yaxshi tushunmaydi. Dangasali nima degani? Erinchoqlik nima degani? Dangasali ish bilan olib chiqmaydi, ish chiqmaydi. Siz dangasamisiz? Ta'olamiz. Siz erinchoqmisiz? Nima qilib erinchoqlik qilasiz? Mana tepaga ko'malib olmam, tepaga menga gapirishadi, ovqatga chaqirib chiq deyishganda, o'shanda men chiqmayman, keyin tansodan kelganda ko'malpamga chiqaman, tez yugurib chiqaman. Erinchoqlik qilib chaqirishdan erinar ekansiz-da, Komolopingiz? Yo'q, uyda bo'lganimda menga aytishganda men Komolopamga tardim. Dilzoda bir kunda necha soat uxlash mumkin? Bir kunda? 1 soat. Siz necha soat uxlaysiz? Men sal ko'proq. Qanaqadir meni tansam bo'lsa, ertalabdan men uxlab yotaman. Oyim turg'izib yuboradi. Kattalar ham erinchoqmi? Nima deb o'ylaysiz? Kattalar erinchoq emas. Siz adingiz erinchoqlarmi? Adam. Yo'q. Erinchoqlar, oyimga tartdilar. Nima deydilar? Suv chiqayotganda opichiq suv deydilar. O'zlari erinadilar-da, oyingizga aytadilar. Tuzatsa bo'larmikan erinchoqlikni? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q. Tuzatib bo'lmaydi, bu kasallik, umrbodga ketgan kasallik. Dorisi yo'qmikan erinchoqlikni? Yo'q. Tergovchi Mirsodiqova olib borgan uzoq surishtiruv ishlaridan keyin erka Tushko'rdiyev oddiygina erinchoqlik kasaliga uchragan degan xulosaga keldi va zudlik bilan uni bartaraf qilish choralarini izlashga tushdi. Kim bo'lish xohlaysiz? Bilamanmi? Bilal degan bolani ismini topish. Ish Yo'q, ism. Siz kim bo'lish xohlardingiz? Menmi? Kasblardan. Bilal degan anaqa bor, bitta ichida nimadir bor, ichida yaxshi narsasi bor, lekin tepa o'zi ishxonaning ismi Bilal. Bankir ham kapitan bank. Ana bankir to'g'ri kelyapti, xo'p. O'zingiz qanaqa ism tanlash kerak bo'lsa, qanaqa ism tanlardingiz? Ko'p ismlar. Bobur. Bu Gulnora. Nima? Gulnora deshimga Gulnora deyman. Birdan men o'zimni ismimni tanlardim Dilzoda. Dilzoda bo'lmaydi, Bdan topish kerak edi. Bdan otli yo'q. Ko'p-ku Bahora. Bahora. Begzod, Bobur, Behruz, Barno. Oyim kattayam o'rtalarni otib Barno. Xo'p, sizga qanaqa ism tanlaymiz Bdan bo'lsa? Men yoqadi Barno. Barno yoqadimi? Uyingizda qanaqa hayvon boqardingiz? Bo'rbasar. Buzoq. Agar uchastka bo'lsa. Ha, sizlar domda turasizlar? Ko'p qavatli. Bdan bir nizot. Nima? To'liq ayting. Bir nizot. Shunaqa hayvon bormi? Menga bor. Qanaqa mevalarni yaxshi ko'rasiz? Mana. Behi. Ana. Behi.
Banan. Qaysi davlatga sayohatga borish xohlardingiz? Mana o'zimizda ham Bdan bor-ku, chiroyli shaharimiz. Buxoro. Bitta buroli joyga, lekin issiq kiyimda. Toshkent. Ish ishtaha ochar, dangasa Ishdan qochar. Ishdan qolmas. Ishdan qochar. dangasiga ish buyursang nima qiladi? Ketidan nima qiladi? O'zi yuguradi. Boshini balo tushadi. Ish qilmaydi. Tush bo'lsa o'rtoq, ish bo'lsa nima? Qochoq. Quyosh. Vaqmaq. Nima? Vaqmaq. Olma pish og'zimga. Tush. Tush. Aqtam. Dangasani o'rtog'i nima? Uxlash. Komil. Dangasa. Ishlamagan nima qilmaydi? Erincha u yotaveradi. Ishlamagan tish. Aytib qo'ydim o'zim. Ishlamagan tishlamas. Ishlamagan nima qilmaydi? Pul topmaydi. Harakatda nima bor? Baraka. Harakatda bo'lmas. Harakatda harakat qilmaydi. Baxt tilakda emas, qayerda? Bilakda. Kuchda. Kuchda. Halol mehnat yaxshi odat berar senga nima? Bilaman. Odat, yaxshi odat. Kuch. Ochlar erta bahor gullaydi doim shosha, siyoh rang xushbo'y hidi tugmachadek. Nima gul? Qanaqa gul u? Tilim uchib turibdi. Binafsha. Qanaqa gul? Bumi? Atirgul. Ha, nima bu? Gul. Gul. Ha, siyoh rang. Siyoh rang. Ochar gul. Qanotsiz ham uchadi, daraxtlarni bukadi. Kapali. Iya. Chigirtka. Kapali. Qush. Dangasiga dadasi takki berdi. Dangasiga dadasi takki berdi. Dangasiga dadasi takki berdi. Dangasiga dadasi takki berdi. Dangasiga dadasi dakki berdi. Dangasiga dadasi dakki berdi. Dangasiga dadasi dakki berdi. Dangasiga dadasi takki berdi. Dangasiga dadasi dakki berdi. Dangasiga dadasi takki berdi. Shamolda shoshib sholini oldik. Shamolda shoshib shamolni oldi. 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 Nima savordingiz u? Yaxshilab qo'llar bilan. Eshitildimi? O'g'lim. Eshitilmayapti. Yaxshi, baland. Shularni ham buzordingiz, Muhammad Solih. Tohir xafa bo'lib ketdi-ya. Siz deb aytdi ekan Tohir Sodiqov shu ashulani. Siz necha yoshsiz? 7. 17 yoshda etgan ekan, uzr, kechirasiz. Bugun seni ko'rman. Ko'tamen. Sevaman ham. Lekin senga aytolmayman. Seni sevsam ham, o'ylamasa ham, yo'q demagin sen menga. Bugun seni mendan
bugun ishi kulguni Xudoyim bu xayoldan ozod qil meni Terimda qayg'u tutmada meni unga yaqinlashdi bering. Kim mashlasi bu? Taniysizmi buni? Tanimaysizmi? Bola hozirgi bola Tohir Sodiqov tanimaydi. Yoyganingda qanoting boshlanadi hayoting guldan gulga qo'nasan shunda uchasan. Tergovchi Mirsodiqova Erka Tushko'rdiyevni erinchoqlik kasalligidan tuzatish uchun u erinishning gaplariga kirishni bas qilib, zudlik bilan yotoqni tark etishi lozim degan qaror qabul qildi. Aks holda u butun umrini uxlash bilan o'tkazib yuborishi mumkin-da.